Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Doktorlardan biri o'zaro gaplashayotib, ahvoli yomon, tirik qoladimi, yo'qmi deganini eshitib, birinchi marta onasini yo'qotib qo'yishdan qo'rqdi. Shu katta, cheksiz dunyoda yakka-yu yolg'iz onasidan ham ajralib, shubpayib, bir o'zi qolishini tasavvur qilib ko'rdi. Ko'zlariga yosh qalqdi. Xudojon, onamga shifo ber. O'zining ahvolidan bexabar edi Ozoda. Bo'lgan falokatdan qo'rqib, rangi oqarib ketgan, militsiya najot beradiganday darrov militsiyaga ham qo'ng'iroq qilgandi. Ozoda qo'ng'iroq qilmaganda ham doktorlar o'zlari militsiyani chaqirishlari tayin edi. Chunki yerda gilamning ustida gumbazdek bo'lib Shurikning o'ligi yotardi. Hech kim uning qay vaziyatda o'lgani bilan qiziqmadi. Fakt yes fakt. Chistye ubistvo. Rus hamshirasining gaplari o'sha paytda Ozodaning jon-jonidan o'tib ketgandi. U hamshiraga tushuntirishining hojati yo'q edi. Xullas, har safar onasi haqida o'ylaganda ko'z oldiga havo yetmay, xirillab og'zidan nafas olayotgan onasi kelar, yig'lardi. Ikkinchi quvongan narsasi Baxtiyor bilan uchrashuvi edi. Sevara opa atayin bizni yolg'iz tashlab ketdilar. Bir-birlarini sog'ingan bo'lishlari mumkin. Biroz gaplashib olsin dedilar menimcha, deya o'ylardi. Sevaraning kameradan o'zlarini kuzatib, gaplarini tinglab turishgani xayoliga ham kelmadi. Baxtiyorni ko'rguncha surgan xayollari, shubha gumonlari bir pasda tumanday tarqalib ketdi. Axir, turmada o'tirib chiqqan qiz kimga kerak? Yana Baxtiyor chiroyli yigit bo'lsa, buning ustiga bo'ydoq. Albatta mendan voz kechadi. 10 yillab meni kutib yuradimi? Degan mahzun xayolda edi. Baxtiyorning necha yil kerak bo'lsa ham seni kutaman. Boshqaga uylanib ketadi deb o'ylamagin. Degan gaplaridan xursand bo'ldi. Ko'ngli joyiga tushib, militsionerning ortidan o'z yashaydigan xonalari tomon yurdi. Xonada 3 kishi qolishgan edi. Qolgan 2 ayolning sudi bo'lib o'tgan. Ularni turmaga jo'natishgan edi. Ertaga Dilorom opaning ham sudi bo'lishi kerak edi. Shu sababli Dilorom opa uni kutayotgandi. Kayfiyating joyida. Yaxshi xabarlar bormi? Bor. Oyim tuzalyapti ekanlar. Kislorod balonchasini ham olishibdi. Lekin hali zaif, davolanish kerak deyapti Sevara G'aniyevna. Xursandligining ikkinchi sababini aytmadi. Aytgisi kelmadi. Bu o'zi bilan Baxtiyor orasidagi sir. Uni begonalarga oshkor qilish niyati yo'q edi. Tuzalgani yaxshi bo'libdi. Ortingdan qatnaydigan biri bo'lgani yaxshi. Oyim tuzalsinlar deb tunlari Xudoga yolvorib chiqardim. Axir, oyimdan boshqa mening hech kimim yo'q-ku. Ertaga suddan keyin meni zonaga jo'natishadi. Shuning uchun bugun sen bilan gaplashib olishim kerak. Bilasan, bizda bitta ayollar turmasi bor. U ham Toshqovuz shahrida joylashgan. Bir hammamiz bir joyga boramiz. Shuning uchun sen hammaga men Dilorumning qiziman deb aytaver. O'shanda tinch bo'lasan. Seni topib olsam yonimga o'tkazaman. Sen hech narsadan qayg'urma. Xo'p opajon, yaxshiyam siz borsiz. Menga ham o'sha tomonlarda yordam bering. U yerda yomon xotinlar ko'p emish. Men senga orqadoq bo'lishim uchun menga to'lashingga to'g'ri keladi. Mushugam bekorga oftobga chiqmaydi. Bilsang, zonada har odamning ma'lum summasi bor. O'shani sekin-sekin bermasa kun berishmaydi. Mening qaramog'imda bo'lsang esa, senga hech kim ko'zingning ustida qoshing bor deya olmaydi. Ayol indamay qoldi. Dilorom opa zerikib o'tirgan ekanmi undan so'radi. Sen qanday sabab bilan kelganding hali? Men kommersantman. Turkiyadan yuk tashiyman. Bir talaba yigit ikkita soch quritadigan moslamani o'tkazib berishimni so'radi. Har biriga 10 dollardan beraman. Ikkisi 1 kilo keladi. Kelmasa yo'q. Yordam qiling opa dedi. Keyinchi, turk bojxonasidan o'tib qaytdim. O'zimizning bojxonadagilar titkilab, fenni ochishdi. Ichida har birida 100 gramdan qora dori bor ekan. Rangi oq u, ish qora dori. Bolalarni topmadingizmi? Qayerda? Bolalar Turkiyada qolishdi. Yuk mening sumkamda bo'lgach menga chora ko'rishyapti. Mening bu yerda aybim yo'q. Ayol yig'lamsirab guringni tugatdi. Ko'rdingmi? Badavlat oila ekansan.
senga 1000 dollar nima degan gap? Bir marta yukka borib kelsang, zararingni qoplaysan. Uydagilarga aytib ko'raychi, qo'limdan million-million pullar o'tgani bilan qo'limda qoladigani xemiri. Chunki o'zimning abarotim yo'q. Bilasiz, gadoychilik qilish uchun ham dastmoya kerak bo'ladi. Ayolning yolvorib gapirishi Dilorom opaning oldida yallaqilik qilishi ozodaga erish tuyuldi. O'sha ayolning o'rnida o'zini tasavvur qilib ko'rdi. Nima, turma shunaqa yomon joymikin? O'sha joyda ham odamlar yashaydi-ku. Ikki oyoqli, ikki qo'lli, bir kallali. Nahotki ular bilan kelishish uchun pora berish kerak. Menda o'sha pul yo'q masalan. Menga o'xshaganlarda ham yo'q. Xo'sh, biz nima qilishimiz kerak? Yo turma zo'ravonlarining oyoq kiyimini tozalab yashashimiz, yo o'lib ketishimiz kerakmi? Bir xayoli u ayolga, buncha yolvorasiz, indamang, bir tiyin ham pul bermang, bir boshga bir o'lim deb qo'ying demoqchi ham bo'ldi. Ammo bu gaplarni Dilorom opaning yonida aytsa, unga qarshi gapirgan bo'lishini va o'zini ham yomon kunlar kutishi mumkinligini o'ylab labini tishladi. Ozoda o'ylab o'yiga yeta olmasdi. Hayot nega shunaqa? Ozodlikda, panjara tashqarisida ham ahvol shu. Bu yerda ham ahvol shu. Kimdir sultonlik tarafdori, kimgadir gadolikka ham o'rin yo'q. Kunda ko'rayotgan, eshitayotgan, xayolidan kechirayotgan fikrlarni qog'ozga tushirib qo'ymoqchi bo'ldi. Shu ma'noda Dilorom opaga aytgandi, u tashqaridan qalin daftar olib keltirdi. Mana senga mendan estalik. Balki zonada ham birga bo'larmiz. Balki seni u yoqqacha eltmasliklari mumkin. Chunki sen begunohsan. Baribir mening munosabatim senga nisbatan iliq va sen buni qadrlashing, oyoq osti qilmasliging kerak. Dilorom opa mening xayolimdan o'tayotgan gaplarni qayerdan bildi? Menga ancha payt tikilib turgandi. Fikrimni o'qidimikin? Yaxshiyam, yonida u ayolga o'z fikrimni aytmaganim. Mendan xafa bo'larkan va bu menga qimmatga tushishi mumkin ekan. Dilorom opaning sovg'asini yostig'i ostiga qo'yib xayol surdi. Qo'liga qalam olib yozishga tushdi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu. Bu kundalikni qanday so'zlar bilan boshlashim kerak? Albatta, meni bunyod qilgan otam va dunyoga keltirib, o'zi yemay yedirgan, kiymay kiydirgan onajonim haqida iliq so'zlar bilan boshlashim kerak. Axir u mening onajonim-ku. Onam sabab men bu yorug' dunyoda borman. Onam sabab o'zimni anglashni, so'zlashni, his qilishni, fikrlashni o'rgandim. To'g'ri, ba'zi paytlar oyimdan xafa bo'lganman. Oyimning menga bo'lgan befarqliklari meni azobga solgan. Bunga sabab nima edi? Albatta shurik. Agar u uyimizda paydo bo'lmaganida oyim bilan oramizdagi tortishuv, tushunmovchiliklar bo'lmasdi. Shurik kelgunicha oyim bilan birga uxlardim. Tunlari oyimni quchoqlab olardim. Oyjon, yaxshiyam siz borsiz. Siz yonimda bo'lsangiz o'zimni bexavotir, xotirjam sezaman. O'zimni baxtiyor sezaman derdim. Oyim ham mening peshonamdan o'pib, "Sen ham mening baxtimsan. Dunyoga kelib, qo'lim quruq ketmayotgani Allohning seni menga yuborgani uchun ming bora shukrlar qilaman. Sen mening hayotimning mazmunisan derdilar. Ikkalamiz bir-birimizning quchog'imizga singib ketardik. Keyin uyda u paydo bo'ldi. Sochlari alvasti, kallasi xumday, bo'yi kalta, tarvuzchaday qorinli, beo'r, boqimanda bir kimsa. Menga kirmak, oyingning topganini kemirib katta bo'lyapsanmi?" degandi. O'zi esa oyimning hayotini kemirib ado qildi. Oyimni o'lar holatga keltirdi. Agar men aralashmaganimda oyimni o'ldirish tayin edi va o'sha qo'llari bilan meni quchishi tayin edi. Unga qarshilik qila olmasdim. Kuchim ham, jur'atim ham yetmasdi. O'sha qonli qo'llari bilan meni ham tomog'imga osilishini, meni ham boshimga onamning kunini solmasligiga kim kafolat berardi? Nega bu odam Simon bizning uyimizda paydo bo'ldi? Nega o'sha Laylosining yonida qolmadi? Men bir narsaga hayronman. Oyim nega o'sha Layloga qo'shilganlar? Har oyda gap qilishardi Laylo boshchiligida. 6 ayol edilar.
Bir yılda ikki marta bizim üyümüzde oturuşardı. Hammasi taray, olufta, bo'lmag'ur ayollar edi. Oyim ularning birortasiga ham o'xshamasdilar.